Barchaga assalomu alaykum aka-ukalar. Bir necha kunlar oldin yana bir o'zbek yigitini sud zalidan ozod bo'ldi, ya'ni qamalgan yerida pasportlari oberildi va do'stlar oqlanib chiqdi. Aka-ukalar kimgadir Moskva, Podmoskvalardan, umumiy vot Rossiyada qiynalib qolgan aka-ukalarimiz bo'lsa, advokat kerak bo'lsa, albatta advokatlarimiz ishlayapti. Bu reklama emas. Prosta ehtiyojlaring bo'lsa, mobodo albatta Andrey Alyoshkinga murojaat qilishlaring mumkin va do'stlar, mana shunaqa palajinada qolgan insonlar bo'lsa, albatta YouTube kanalimiz, Telegram gruppalarimiz ishlayapti. 24/7 ishlayapti aka-ukalar. Bemalol ko'ngilni xotirjam qilib murojaat qilinglar. Marhamat, videoni ko'ringlar. Yana bir xursandchilik. Спасибо ребятам, Насиму Холуфу и адвокату у них, которого я сейчас. И спасибо им, что вот попустили и дело решили. А, спасибо. Благодарю Андрею Алешкину, что он очень хорошо помог и опытный адвокат, больше своего дела знает. И спасибо ему. Patentlarning kuymasligi uchun trudovoy договор уведомления kerak bo'lsa va registratsiya xizmatlari kerak bo'lsa, albatta ekrandagi nomerlarga telefon qilishlaring mumkin. Rossiyadagi vatandoshlarimiz diqqatiga, agarda siz Rossiyadan turib yaqinlaringizga eng zo'r kursda pul yubormoqchi bo'lsangiz, unda sizlarga TestPay ilovasini tavsiya etaman. TestPay orqali siz Rossiyadan turib yaqinlaringizni UzCard'iga, Humo kartasiga, GazSuv svetlariga, telefonlariga va internet provayderlariga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. TestPay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Siz ham bir ishlatib ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz.